Shokir akani uyi yonyapti. Voy, o'lmasam endi nima bo'ladi? Shokir qani? Shokir qani? Shokir aka, yordam bering, Komron aka, iltimos. Komron aka, dadam tirikdilar. Shokir! Shokir, ko'zingni och! Shokir! Sabr. Qizim bilan nevaramni yolg'izlatib qo'yma. وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب ولولا Xafa bo'lmay o'tirsinlarmi, qizim? Sobir ota. Allohning yana qanaqa sinovlari bor? Bunga bandasi hali javob topolmaydi. Bu pul Masturani yonib ketgan uyini qayta tiklash uchun. Ustalarni chaqiring, rais. Tushunmadim. Hammamiz yordam beramiz.